só boloucadão, vai ser só boloucadão, vai ser só boloucadão nessa novinha do xereco. Quyosh qilar jiz jiz, ikkita asal qiz qiz. Bizchi o'zi onasini emsin, bir qarg'ish urdimi bizga, la'nat urdimi, Mubin Loloni qadriga yetmadik biz. Biz o'sha paytda bo'lmaydi bu qiz, qo'shiqlarni qara, ma'nosiz degandik. Anavini endi gapirib ham bo'lmaydi, kim edi, endi gapirsak bo'lar, endi prezidentni nevarasimidi, endi gapirsak bo'lar. Uni men bir katta shaxs sifatida ko'rayotganim yo'q, o'ylay agar uni men bloger, cringe bloger, xuddi Jaschanga o'xshab, o'shanday qilib blogerga o'xshatib yubordim. Uzr ming bor tegib ketgan bo'lsa, agar sizlargacha yetib borsada. Endi bizni videolar, biz kichkina bloger, endi kim ham bo'lardi. Просто Mubin Lolo zo'r, номер один cringe, zo'r muzikalar ta'sir, orqandagi dumma kayfiyatni qochiradi. Mana shunaqa muzika yaxshiroq edi, хотя бы bitta ma'no narsa bor, dumma ko't haqidada.